Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan har doimgidek yana bir bor ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman. Azizlar, hayron bo'lmanglar, ikki chekkamda ikkita bola turibdi, mana bittasi ponchik. Bular bugun bizi aktyorlarimiz bo'lishadi. Bugun qanaqadir TikToker yoki YouTuberlarga prank emas, oddiy xalqimizga, oddiy odamlarga jicha qaltisroq hazil qilamiz. Umid qilamizki, ko'tarishadi. Nima deb o'ylaysiz? Kalta yeysanmi yo'qmi? Yeyman menimcha. Kalta yeyishim mumkin-ku? Sizchi? Nima deb yeyishim mumkin? Demak, biz prankimizni boshladik. Oh, he tried it. Bir minutga vaqtingizni olaman, chunki bugungi video roligimiz hamkorini tanishtirib o'taman. Siz hozir Rossiyadamisiz, gruppamizga taklif qilamiz. Qaysi gruppa? Telegram gruppamizga, Moskva City Telegram gruppamizga sizni taklif etamiz. Xo'sh, u qanaqa gruppa bo'ldi? Siz bu gruppada dokument, stomatologiya, taksi, nos, ginekologiya, meditsinskiy sentr, makiyaj, tatuaj, soch soqol o'stirish, kredit, kvartira, xaltura, dezinfeksiya, telefon bozor, Oriflame, barcha turdagi o'sha Moskvada yoki Rossiyadagi hamma uchun muammolarni hal qilishingiz mumkin bu guruh orqali. Sizlarga shu guruhni tavsiya qilaman. Opisaniyada ssilka bo'ladi. Albatta kirib ko'rasizlar degan umiddaman. Rossiyadagi yurtdoshlarimizga juda ham foydasi tegadigan guruh.